Bormi, davra o'yna. Нормально o'ynasalaring bu. Qara o'zi o'xshamasdan yur. Orqamdan. Orqamdan yuringlar dedim. Nima bu? O'yna. Sal sekinroq. Mo'min aka adis keldilar. Bola adam ketdi. Ay, bitta ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sen o'ynayverlaring, menga e'tibor berma. Nima xos bo'pti? Ma'lum, Sobir abaqim bilan guzarga ketayotgandim. Issiqqina o'tirib turayotgandim. Hozir kelsin ketadi. He. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Do'stlarim, odob bilan o'ynaymiz, a? Aqlli hiylaga ko'z tegmasin. Do'stim, birga pik qilamiz degandik. Chiqmadingiz-ku. Buvingiz umri uzoq bo'lsin. Ha, o'zingiz qo'l bermadingiz-ku, ammangiz umrlari uzoq bo'lgur. Qarindosh urug'ini eslagan odamlardan yomon odam chiqmaydi. O'zingiznikini nega oqartiryapsiz? Ko'zingizga qo'limni tiqib olaymi? Sen nimaga o'ynamayapsan? O'lganimdan foydalanib, bo'sh vaqtimda kitob o'qib turibman. Ha, o kompyuterxonami yo ibratxonami? Ha? Xo'p bo'ladi, hozir boraman. Do'stlarim, kechiringlar, men oilamni oldiga borishim kerak. Bunga ketkazgan vaqtimni oilamga ketkazganim yaxshi. Keta qolaman. Hozir bekor ketyapsan, katkani yutqizib qo'yamiz, bedana tuxum. Ketaversa oilasini o'ylayapti-da, o'rniga men o'tirib turaman. Nima qilish kerak o'zi? Va, qaraysanlarmi, pit o'tib ketdi. Kallalaring menga ham zarurmi shu davlaylar bilan o'ynab. O'ynamayman. Sobiringga o'yiningga. Өзіңше пиздец.